Futbol tarixidagi imkonsiz 5 ta gol. 5-o'rin Mixail Lankom. Go'yoki oddiy patkattdek tuyulgan, ammo u to'pni shunday kesib yubordiki, to'p to'g'ri darvozaga kirib bordi. 4-o'rin Papi Sisse Chelsiga qarshi. Uzaro aqli bovar qilmas trayektoriya bilan zarba berdi. To'p bumerangdek qayrilib, aniq devyatkaga kirdi. 3-o'rin Roberto Carlos deyarli burchak bayroqchasidan jinnidek aylangan zarba bilan to'p devorni aylanib o'tib, uzoq burchakka kirib bordi. Chap oyoqning sehri. 2-o'rin Moht Faiz Subra. Uning goli Pushkash mukofotiga sazovor bo'lgan. Jarima zarbasida to'p parvozda 2 marta yo'nalishini o'zgartirdi. Ham darvozabonni, ham fizika qonunlarini aldadi. Agar kanalimizni kuzatib bormasangiz, bizni yana ko'rish ehtimolingiz juda kam. Lekin obuna bo'lgan bo'lsangiz tabriklaymiz. Bu yog'iga har kuni yangi bilimlarga ega bo'lasiz. Zlatan Ibragimovich Angliya darvozasiga 30 metrdan o'ziga qarshi bisiklet zarbasi. Bu shunchaki gol emas edi. Bu sof san'at edi.